Sizlar bilan DLS To'rayev kanali. Xo'p, biz bugungi video rolikimizda yangilanishdan so'ng yagona 86 darajaga ko'tarilgan futbolchi Michael Olise hamda yana 2 Real Madridning prime davridagi afsonalarini full qilamiz. Hop, Casemiro ham yangilanishdan keyin yo'q bo'lib ketgan. Menimcha o'tgan yangilanishda olgandim, Modric'ni ham shunday. Xo'p, bu yerda qanday full qilamiz desanglar do'stlar, biz Olisega qarab ketaveramiz. Kuchaytirishlarimiz bor. Ya'ni Olisedan 600 ga harakat qilamiz. Shunday ekan, qolganlar ham shunga qarab kuchayaveradi. Ya'ni ular ham qanday bo'lsa, chunki bular asosiyda tushmaydi, ko'proq o'sha olib qo'ygan Real Madrid muxlisi bo'lganim uchun. Xo'p, Olisening tepasidan 200 chiqaramiz. 3 talik kuchaytirishlardan berib, keyin staminasi bizga 100 bo'lish shart emas. Tezlanishdan 100 chiqarib, keyin texnikaga beraveramiz. Xo'p, biz videolarni boshlashimizdan oldin like, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Unday bo'lsa biz videorolikni boshladik. Xo'p, bu yerga qo'yib olaylik-da. Qayerga kirib ketdim men? Xo'p. 3 talik beraveramizmi birinchisiga? Beraveramiz. Yana qayerga kirib ketdim? Xo'p, katta fitness 3 talik va Oliseni birdaniga kuch darajasiga tushdi. Mayli. 3 taliklarni ishlatib yuboraylik. Mana bu zo'r bo'ldi, lekin tezlanish staminasiga qo'shildi. Casemiro'ni kuch darajasi 90 bo'ldi. Oxirgi 3 talik darajadan buni ham berib yuboramiz, kuchaytirishi daraja emas. Do'stlar, hali hech kim 600 chiqarmagan edi. Chiqaramizmi deyman-da, shu Olisedan 300 dona qo'shildi xolos. Yo'q, 2 talik Bismillahirrohmanirrohim deb tezlanishga tushindi. Ko'tmi? O'zi Lukani texnikasi bilan, kontrol darajasi bilan past darajasi 100 bo'lish kerak edi, endi mayli. Mana bu yaxshi. Tepasidan 300 chiqib olarmi ekan? 600 chiqarsak pizdes bo'lar do'stlar. Rus tilida aytganda dahshatli bo'lar edi. Tezlanish va stamina Casemiro'da. Xo'p. Oliseni bitta. Voy do'stlar, endi qiyin 600 chiqarish, endi qiyin. Xo'p, beraveramiz mayli. Jigarlar, sizlar like bosmayapsizlar-da. Like bossalaring mana bunaqa tushadi. Yana bitta obuna olsanglar, staminasi bilan tezligiga tushsin, shunda qanday darajaga ega bo'ladi? 96. Texnikaga beraveramiz, keyin cho'xxo'y. Xo'p, ketdik. Qani bitta. Olise. Ko'tmi bu? 80 bo'lar ekanda kuch darajasi olishini ham. Do'stlar, bu yoq qovun bo'ldi-ku. Mana 300 chiqarib qo'ya qoldik tepasidan. Mayli, endi 99 bo'lib qolib ketmasligi uchun kuchi ham 79 bo'lib qoldi, mayli. Texnika beraveramiz, endi 3 talik beraveramizmi? O'zi Modric ham mayli, ular muhim-ku, lekin unchalik emas, ketdik. Xo'sh. Taklingga tushadi. Oliseni o'zi full qilish ancha qiyin ekan. Eng zo'r kuchaygan holat stamina 90, pastdan 300. 600 chiqarmagan, ha. Ketma-ket ikkita tushib bersa umid paydo bo'lishi mumkin, chunki hali darajasi bor. Hop. Takling 60 bo'lib ketdi Oliseda. Qiyin-da do'stlar, qiyin 600 chiqarish. Mayli, beraveramiz yana bitta. Yo'q, taklingni hech kanda qilmayapti. Yaxshi, lekin manundan Modric'ning pasidan 100 chiqdi. Shot 79, takling 82. Casemiro'ga. Do'stlar, 600 chiqarib bo'ladi. Qiyin ham emas, 0-0 tushish ham mumkin.
qiyin emas. Kazemironing kontroliga faqatgina DLC bu yerda o'yin qilaveradi. Oxirini ham shotga berdi. 95 95 100. Xo'p, do'stlar, yomon emas, chiroyli futboldi. Endi jaz zo'r demaymiz-ku, lekin menda 600 chiqqan va 86 lik vingerlar ko'p. Shunday ekan, olsa uncha kerak emas bizga. Lekin baribir 600 chiqqanda zo'r bo'lar edi. Misol uchun mana bu Yamaldan yaxshi, chunki bo'yi bor va mana bu yerda ikkinchi qavatlarda yaxshi o'ynay oladi, lekin bizda 600 chiqmadi, lekin 5 ko'rsatkichdan juda ko'p narsani hal qilmaydi. Yaxshi futbolda zatto, bular futbolga qolib ketibdi-ku. Aytdik-a boshida olsa, ularni full qilamiz. To'xtanglarda, qayerga beramiz? Texnika beraveramiz bularga. Texnika beraveramiz. Qani, qayerdan kiradi? Ketdik va Luka Modric jahon chempionatidagi faoliyatim tugatadi. Hozir LSD kartasi bor, olib qo'yishingizni maslahat beraman. Hozir oldingda oqqan suv qadri yo'q deydi-ku. Hozir buni hech kim qilmaydi. Crossni ham men olib yurgan paytlarda o'sha DLC'da bor payt olmaganman. Bu hozir crossi bor akkauntlarga havas qilaman. Shunga olib qo'ydim. Sizlar ham maslahatim olib qo'yinglar. Ertaga keyin maqtan oladigan bo'ladi. Taklifdan 100 chiqaribmiz. Va Kazemiro ham 77 darajada 90 bo'lendi. Nomard 03 ga bitta texnikam ketdi. Mayli, yo'qol. Asosiyda ham o'ynayveradi. Farq ne? Olsaga ozgina omad yetishmadi. Xo'p. Qizillar ham zo'r keladi do'stlar. Bu endi maslahatim shu, mana bu yerdagi ma'noni tushirib turinglar. Mana bu yerda 6 deb yozib qo'ygan-ku. Mana bu yerda. O'shani tushirib turinglar do'stlar, chunki mana bu yerda ko'ryapsizlar. Eventda bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. 6 ta sabitiya bor do'stlar. Va hammasi sabitiyada oson yoki qiyin raqib tushsa hammasi sabitiyaga bog'liq. Shunga hozirdan sabitiyaga tushirib qo'y, sabitiya deyman. Sizlar ham jini qilasizlar odamni. Mana buni tushirib turinglar, tiyerni. Sizga osonroq raqib tushib, osongina O'zbekiston o'g'lonini olasizlar, qani. Lekin mashina ham full qilsa zo'r chiqadi. Sariq kartasini 80 lik darajasini olganlar bor. Unis qarib ketibdi cholga o'xshab. Xo'p, qani, Husanov mana. Do'stlar, Husanov endi bundan 400 chiqarsa bo'ladi, lekin 500 chiqarish imkonsiz. Faqat o'shalarga bersa ham qiyin 500 chiqishi. Mana bu yerda ustozidan lekin 500 chiqadi. Ustozdan o'tmaydimi, shu 87 qilib qo'ymaydimi, ustozdan o'tmagan shogird emasdi. Biz Guardioladan qoldik, Husanov, mayli nimalar deyapman. Mana bu yerda Dream Draft ketdi-ku. Shuni tarkib tuzib video chiqaraylik, epoxi. Xullas, bolalar. Like bosmaganning ko'tiga qo'ng'iz chiqsin. Davay, tugadi hammasi. Bo'pti, sog' bo'lasizlar.